Luffy osmondan yiqilayotgan bir paytda Jo suvdagi muzni sindirib olib tashladi va shu orqali Luffy va uning do'stlari omon qolishdi. Dazorlar osmondan kim tushayotganini ko'rishdi va bir-biriga shunday gaplarni aytishni boshlashdi. Axir bu o'sha dong'i ketgan Mugiwara Luffy-ku. Bu o'sha Mugiwara. Demak, bizga u haqida aytishgan ekanda. Qanday qilib o'zi ular u yerda paydo bo'lib qolishdi? Va nega ular bilan kema ham qulayapti? Luffy va boshqalar bir amallab yerga qo'nib olishdi va Luffy Ace'ni chaqirishni boshladi. Luffy hech narsaga va hech kimga ahamiyat qilmay, akasi Ace'ni qutqarish uchun uning oldiga yugurib ketmoqda. Ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerakki, hozirda Luffy yenga olmaydigan minglab kuchli qahramonlar mavjud, lekin Luffy bularning barchasiga tupurib qo'ygan va bu so'zlarini boshqa insonlarga ham aytadi. Luffyni Ace'ni ukasi ekanligini eshitgan dazorlar juda ham hayron qolishadi. Sasuke'ning yodiga esa Itachi haqidagi xotiralar tushib ketadi. Naruto esa Luffyning jasoratidan hayratda qoladi va yana bir gap, ular hozirda ikkalasi ham 17 yoshda. Naruto Luffy'ga juda ham qiziqib qoladi va u yomon bola emasligini birdaniga tushunib yetadi. Ha, aytgancha yana bir gap, Mugiwara bu Luffy'ning boshidagi somon qalpoqcha. Sasuke, senga bu ishlar g'alati ko'rinmayaptimi? Bilishimcha u insonlarga qarshi hech qanday yomonlik qo'llamagan. U shunchaki hukumatga qarshi chiqyapti. Uni ustiga olib u qaroqchi. Birgina shu narsaning o'zi uni jinoyatchiga chiqarib qo'yadi. Ammo unga buni qizig'i yo'q. Men ham shuni aytyapman-da. Dazorga qo'shilib bekor qildikmi deyman. Lekin buni foydasi ham tegdi. Bu olam haqida ko'p narsani bilib oldik. U bizga foydali. Naruto va Sasuke barcha Luffy'ga yordam berish harakatidaligini ko'rib turibdi. Va Luffy'ning ko'rinishidan shuni aytsa bo'ladiki, u hech ham jinoyatchiga o'xshamaydi. Uni yuzi mehribon va ochiq ko'ngil insonga o'xshaydi. Naruto va Sasuke shuningdek dazorlarning qilayotgan nohaq ishlarini ham ko'rib guvoh bo'lib turishibdi. Admiral Akaina toliqqan va shuni hisobiga jang qila olmagan askarni o'ldirmoqchi bo'lganini ko'rgan Sasuke va Naruto ular noto'g'ri tomonni tanlaganiga amin bo'lishdi. Shuningdek Akaina oq mo'ylov qaroqchilardan birini yolg'on orqali o'z tomoniga yog'dirib olgandi. Yolg'onlarga aldangan qaroqchi esa oq mo'ylovga qilich tiqib oladi. Dazorlarning pastkashligini ko'rgan Naruto va Sasuke endi dazorlarga qarshi jang qilishga qaror qiladi. Naruto, biz dazorlardan yetarlicha ma'lumotni to'plab oldik. Endi esa Wano mamlakatiga ketamiz. Aytishlaricha, u yerda ninjalar bor ekan. Menimcha u yerda ham ko'p ma'lumotlar topsak kerak. Yo'q, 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 Sasuke, shoshma. Sen albatta to'g'ri gapiryapsan. Lekin men Luffy akasini qutqara oladimi yoki yo'qmi, shuni ko'rmoqchiman. O'zingga bu qiziq emasmi? Yodingga Itachi haqidagi xotiralar tushmayaptimi? Ahmoq, nimalar deyapsan? Biz axir bu mamlakatda ko'p qola olmaymiz. Biz ortga qaytishimiz kerak. Barchasini tushunyapman, Sasuke. Lekin endi biz bor kuchimiz bilan jang qila olar ekanmiz. Men barchasini bunday qoldirmayman. Uni ustiga begunoh odamni o'ldirishlariga qarab tura olmayman. O'ylaymanki, buni bizga zarari tegmaydi. Unda boshladik, Sasuke. Shu paytda esa Luffy'ning oldidan eng kuchli qilichboz Mihawk chiqib qoladi va unga hujum qiladi. U bu hujumlari orqali Mugiwara qanchalik chidamli ekanligini tekshirib ko'rmoqchi edi. Luffy bu hujumlardan boshqalarning yordami orqali zo'rg'a qochib qoladi. Oq mo'ylov esa bir vaqtning o'zida 3 ta admiral bilan jang qilardi va ancha toliqqan edi. Oq mo'ylov eng kuchli inson bo'lsa-da, u qarib qolgandi va uning ustiga kasal ham edi. Shu sababdan ham u sezilarli darajadagi hujumlarni o'tkazib yubordi. Sasuke, seni mana bu qilichboz bilan yakunlanmagan ishing bor edi. Unga bir ko'rsatib qo'ymaysanmi? O'zim bilaman. Sasuke Mihawkni hujumini to'xtatib shunday dedi. Aytishlaricha juda kuchli qilichboz ekansan. Qani hunaringni ko'rsat. Demak, dazorga oxir-oqibat xiyonat qilibsizlar-da. Yo'qsa men bilan jang qilishingni boshqa sababini ko'rmasdim. Biz dazorga hech qachon sodiq bo'lmaganmiz va bizga bu kerak ham emas. Biz shunchaki dazordan o'z yo'limiz manfaatida foydalandik. Endi esa ma'lumotni olib bo'lganimizdan so'ng dazorda bo'lishimizni hojat ham yo'q. Men bunday ojiz insonlarni yoqtirmayman. Sasuke o'z mangiki yosharinganini faollashtiradi va jangga jiddiy yondashadi. Mihawk bu ko'zlarni ko'rib hayron qoladi va nima bo'layotganiga tushunmaydi. Sizlar meni borgan sari lol qoldiryapsiz, bolalar. Naruto esa Kuramamodni aktivlashtiradi va oq mo'ylovning yonida paydo bo'ladi. Birgina yaralangan qariyaga barchangiz birdaniga hujum qilyapsizmi? Qanday dazorsizlar o'zi? Nimalar deb valdirayapsiz? Sen bo'lakay. Nima? Menga yordaming kerak deb o'ylayapsanmi? Menga seni ruxsating yoki boshqa narsang kerak emas. Men istagan narsamni qilaman. Menga shunchaki mana bu dazorlarning qilig'i yoqmayapti xolos. Bu gaplarni eshitgan Oqmoylov Narutoga shunday dedi. O'zing ham ularning safida emasmiding, bo'lakay? Ahamiyati yo'q. Agar ular haqida avvalroq bilganimda, ularga qo'shilmasdim ham. Shunday bo'lishini bilgandim, yaramaslar. Men sizga haqiqiy adolat nimaligini ko'rsatib qo'yaman.
Qani, qo'lingdan kelsa ko'rsatib qo'ychi. Luffy Ace'ni oldiga yugurib ketmoqda. Naruto va Sasuke'ning yordami tufayli Luffy'ni hech kim to'xtata olmayapti. To'satdan Ace'ni o'ldirish haqidagi buyruq keldi va jallodlar uni o'ldirishga tayyor, lekin Luffy "To'xtanglar!" deya baqirib yugurib kelmoqda va o'zi bilmagan holda Hakkayini ishga tushirib yubordi. Bu Hakkay, ya'ni Korolevskaya Voliya, Ace'ni boshini olmoqchi bo'lgan jallodlarni va bir nechta dozorlarni uxlatib qo'ydi. Ha, Sasuke, axir aytdim-ku, u oddiy odam emas deb. Uni texnikasi dozorlarni uxlatib qo'ydi. Umuman hech narsaga tushunmayapman. Agar to'g'ri eslayotgan bo'lsam, bu texnika faqatgina kuchsizlarni uxlatib qo'ya oladi. Sen ham uni Hakkayini his qildingmi, Naruto? Xuddi tanamdan muzdek ter oqqandek bo'ldi. Ha, u juda kuchli bolaga o'xshaydi va bu menga juda ham yoqyapti. Ammo eshafotda hali ham Sengoku va dazor qahramoni Garp bor. Aytishlaricha ular kuch bo'yicha vitse-admirallardan qolishmaydi, aksincha ulardan kuchli bo'lishi mumkin ham va ular ham oq mo'ylov kabi afsona. Ammo Garp Luffy'ni bobosi. Shuning uchun ham u uni to'xtata olmadi. Garp Luffy'ni urmoqchi edi, lekin afsuski bunday qila olmadi. Aksincha o'zi Luffy'dan kaltak edi va bu jangda Garpga juda ham qiyin bo'lgandi. Chunki uni qo'lidan hech narsa kelmasdi. Ace ham, Luffy ham uning nabiralari edi. Xullas, Luffy Ace'ni oldiga yetib keldi va uni qo'lidagi kishanlarni yechmoqchi bo'ldi. Lekin unga Sengoku xalal berdi va juda kuchli zarba ham berdi. Luffy qiyinchilik bilan bo'lsa-da bu zarbalarni qaytarmoqda. Mana endi Ace ozod va ular jang qilishni boshlashdi. Mana bu ikkalasi kimligini bilmadim-ku, Ace. Lekin ular seni qutqarishda yordam berishdi. Sen doim ahmoq bo'lgansan, Luffy. O'zingga bir qara, zo'rg'a oyoqda turibsan-ku. Yana shu yergacha keldingmi meni qutqaraman deb? Qo'yil senga. Mayli, endi esa meni navbatim. Men seni qutqaraman, chunki sen meni ukamsan. Luffy Ace'ni qutqarganidan juda xursand va jang qilishga tayyor bo'lib turgan bir paytda esa Mihawk Sasuke'ni hech ham yenga olmayapti. Sasuke Mihawk'ning hujumlaridan shunchaki qochyapti xolos. Hattoki qarshi zarba berayotgani ham yo'q. U tezligi hisobiga Mihawk bilan istalgan narsasini qilyapti. Qo'lingdan kelgani faqatgina shumi? Sen chindan ham buyuk qilichbozmisan? Marineford'ni bir chetida yana bir juda qiziq bo'lgan jang ketyapti. Oq mo'ylov, Naruto va uch admiral jangi. Narutoni voli vooruzheniya, ya'ni qurollanish Hakkayi kuchsiz bo'lgani uchun u admirallar bilan to'laqonli jang qila olmayapti. Lekin Narutoda barcha 5 unsur va tumlik hayvonlarning mukammallashgan bombasi bor. Naruto admirallarning har biri bilan alohida jang qilmoqda. Lekin admiral Akainu to'satdan jang maydonidan g'oyib bo'lib qoldi. U Ace'ni qochib ketmasligini nazorat qilgani ketgandi. Ha, sen juda kuchli ekansan. Senga aniq yonko darajasini bersa bo'ladi. Birdaniga uch admiralga qarshi chiqish. Demak, menga kuchingizni bir bo'lagini ko'rsatgan ekansiz-da. Kimsizlar o'zi? Sizga axir aytgandim-ku, Okidzama aka. Biz ninjalarmiz, ninja, shinobimiz biz. Shunday deya Naruto ikkita rasin surikenni yaratadi. Biri Lavali, ikkinchisi esa Bijudama rasin suriken va ularni uloqtiradi. Kizaru hujumlarni yorug'lik nurlari bilan qaytaradi. Aokidzi esa Lavali surikendan juda ham katta zarar ko'radi. Aokidzi kumayla, lekin Kizaruga qarshi Narutoda foydali texnikasi yo'q edi. Aokidzini jahli chiqib, atrofini muz bilan qoplab oladi va shu muz orasida Naruto qolib ketadi. Bu paytda esa Akainu va Ace shiddatli jang olib borishayotgan edi. Lekin Akainu to'satdan Luffy'ga hujum qila boshladi. Bu hujumni to'xtatish maqsadida Ace Luffy'ni o'z tanasi bilan himoya qilib qoldi. Buning oqibatida Ace'ning tanasida katta teshik hosil bo'ldi va u Luffy'ning qo'liga yiqildi. Ace barcha bilan xayrlashdi va Luffy'ning qo'lida jon berdi. Shu paytda esa ikki qirollik Hakkayi to'qnash keldi. Birinchisi holdan toygan Luffy'dan edi. U o'zining Hakkayi bilan o'nlab dazorlarni uxlatib qo'ydi. Ikkinchi Hakkayi esa Naruto'dan edi. U sodir bo'lgan hodisalarni ko'rib, Kuramaning ikkinchi rejimini aktivlashtirdi. G'azabga to'lgan Naruto uni atrofidagi muzni bir deganda yirtib tashladi. Uni Hakkayidan nafaqat o'nlab dazorlar, shuningdek vitse-admirallar ham uxlab qoldi. Jin ursini endi uni aniq to'xtatib bo'lmaydi. Sasuke ham Ace va Luffy'ning vidolashuviga guvoh bo'ldi va uni esiga birdaniga akasi haqidagi, Itachi haqidagi xotiralar tushib ketdi. Naruto Akainoga hujum qildi, lekin Narutoga esa Kizaru hujum qildi. Kizaru paytdan foydalanib Narutoning orqasidan hujum qilgandi. Buni ko'rgan Naruto ortiga jahl bilan qaradi. Sasuke esa Shinra Tensei'dan foydalanib Mihawk'ni chetga uchirib yubordi. Va Narutoga yordamga shoshildi. Shunday qilib bizni oldinda ikki jang kutmoqda. Naruto Akainoga qarshi va Sasuke Kizaruga. Qaroqchilar esa Ace'ni o'limidan juda xafa. 3-chi qism tugadi. Salom do'stlar, bilaman anchadan beri YouTube'ga video yuklamay qo'ygan edim. Endilikda esa bu xatoni to'g'irlashga harakat qilaman. Alga Plus yana qaytdi.